Bu videoda parkdagi o'yinlardan kim ko'p o'yinchoq yutish challenge bo'ladi va biza bilan birgalikda har doimgidek o'sha negroid mani ukam. Stop, man urilmay qoldi, boshqatdan давай. Oh, nice, nice. Короче, like obuna esdan chiqmasin va bo'lmasa parkdagi o'yinchoqlarni yutishga ketdimi? Gaz. You are my sunshine. Bu challenge'da 5 ta raund va 2 ta ishtirokchi bo'ladi. Video davomida sizlarni zo'r syurprizlar kutib turibdi. O'shaning uchun oxirigacha ko'ringlar. Bizda birinchi raund boshlandi va mana shu narsani biza tushirishimiz kerak bo'lar ekan. Agar bittada hammasini tushirsak, mana shu ko'rib turganlaridek katta o'yinchoqlardan bittasini yutib olamiz. Bo'lmasa Zohirbekga omad. И birinchi kim boshlaydi? Siz. Donoziki. Kim birinchi boshlashdi? Don Don Ziki. Bor omadni ishlatish kerak bunga. Agar o'xshamay qolsa bilmadim. Так, O'xshamay qolsa uxlaysiz. Bilaman. O'ylaganim qarasangchi, yo'qma-yo. Uxlang. Op. Uxlang. Juda qiyin masala, uchalasi. Uxlab Damn, keting. Bro, Ha, uxlab damn. keting bor. Endi saniki, san lekin uxlaysan по-любому. Qaysi biri? E? Sharmanda? Tushiraman, tushiraman deydi. Короче, nima bo'ldi ukam? Va o'rtadagisini otishim kerak. O'rtadagisini? Siz otib qo'ydingiz Yo. o'rtasida. Короче, sovg'a yo'q. U ham men ham uxladim. Bo'lmasa nima qilamiz endi? Ikkinchi raundga go. Boshqasiga go. Ma. Bizada ikkinchi raund shar bilan yorishimiz kerak bo'ladi. Qani ketdi. Biladi aytishi-da. Kim boshlaydi birinchi? Boya men boshladim, endi sen. Qara. Armando. Yo'q, yo'q, yo'q. Armando. Birinchi sen. Armando. Day. Armando. Aytdimmi sen boshlaysan? Qara, to'xta ukam. Ha. Bizada, короче, 6 tadan berilgan. Bunda 6 ta, menda 6 ta. Или hammasini kim ko'p tushirish bo'ladi, короче. Sen qara. Ha. Bu yoqdagi emas, mana bu yerdagilarga otishing kerak, tushundingmi? Aha. Hammasini tushirsang, abdush alohida sovg'a ham bor senga. Ha. Da, ukam bos. Tushir ukam, da, hammasini. Vo! Kachok, kachok. Vo! Uchta. E, Voy. e, g'ilay, endi g'ilay bo'lding. E, nima ko'z tegdi Zohirbek? Nice, nechta tushirding? To'rtta. To'rtta. Endi bundan ko'proq tushirmasam yutqazaman de, to'g'rimi? Mayli. O'yinchoqqa kirib qoldi nima? E! Voy. G'ilay. Bir. What the G'ilay. hell? Ikki, uch, Uchta. to'rtta. To'rtta. Teng bo'lib Sakkizta. qoldi-yu. Da. Yo-mayo. Bo'ldi, Nima teng bo'pti bo'ldi. endi? Teng Men bo'ldimi? yutdim. E. Men yutdim. Yo'q. Короче, bizga yana bittadan bonus qo'shib berdilar. Endi Opaga rahmat. Agar oxirgi raund hozir. Давай. Ura olsang urding, bo'lmasa yutqizding. Tushundingmi? Bo'pti. Gaz. Siz birinchi oting, boya men boshlayman. Mayli, mayli. Voy! Voy! Sizlar o'tib ketdi, yo'q. Men o'shani urdim mana bu. Yutdingmi? Yes. Sir. Omad kelar ekan, va? Ha. Короче, bu raundda Zohirbek yutdi. Endi sovg'ani O'yinchog'imni olamiz olaman. ekan. Давай, Yo'q. gaz. Mana men yutib oldim. Opachaga rahmat. Ketdik. Gap yo'q, gap yo'q, zo'r. Onasi ham son, omadi kelib qolar ekan, mana buni ham maymun yutib oldi, gap yo'q. А так boshqa o'yinlarni o'ynatishga beryotgandi, boshqa narsalarni tanlayotgandi, lekin bu maymunni oldi именно. Ne aynan maymunni olding? Maymun yo'qotdi. Xursandmisan uka? Ha. Addushi, men bilan yursang shunaqa maymunlarni Kechqurun ko'rib yurasiz. Kechqurun birga quchoqlab yotasiz. Zohirbek adashib ikkinchi raund yutib qoldi, boru, gap yo'q lekin. Bo'lmasa biza 3-raundga ketdikmi? Go. Mani urmaysan. Bizda 3-raund boshlandi va endi biza mana shu o'yinchoqda o'ynab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bunda yutuq bormi yo'qmi bilmayman. А так menimcha qiziq bo'ladi, to'g'rimi o'ynasangiz Zohirbek? Bu bekor yutib oldi deb o'zi mana shu og'zi yopilib qoldi. Короче, Qani go. Bu yoqda yutuqlar bor ekan. 20 ta ursang eng чмо sisan, 40 ta ursang o'rtacha, 60 taga норм, 80 zo'r и 100 super mega ultra pro max degan Super ekan. mega Tushunyapsan? 80 Pro Max. O'ynaymizmi bo'lmasa? Go. Birinchi men unda. Aha. Gazmi? Bu raundda yutgan odamga shaxsan o'zim sovg'a beraman dedim. Ya'ni yutgan odam o'zi xohlagan attraksionda uchsa bo'ladi. Go. Nechta? 3860. Besh turdim. Короче, mana bu kecha chiqdi-da meniki. И hozir sen urasan, mendan oshirsang, o'zim sovg'a beraman senga. Bo'ldi. Oshira olmasang, sen menga berasan. Muslim aka sizga rahmat aytyapti. Rahmat. Ketdi bo'lmasa. Ready, set, go! Qo'l qaltirasam mana buni. Tur. Ha, ha qiyshiq. Game over! Necha? Oshirding, походу, mandan. Yo'q. Ya, san ham shunday ekansan. 3320. Just one more try. Qanaqa be? Bu raundda menda 3860 ball va ukamda 3320 ball. Ko'rinib turibdiki, bu raundda men yutdim. Ko'rdinglar, o'rtoqlar, o'zim yutib qo'ydim. Zohirbek ukajonimni bemalol yutar ekanman. Buni anons pastda 3000 ni oshirdi-da. Men yutdi deb o'yladim, lekin men 3900 urgan ekanman, bu 3320 mi urdi-da. Ha. Endi bo'lsa, men yutganim uchun ukam alohida o'zim uchun priz qo'yganman. Sen yutganingda senga o'sha boshqacha o'zing xohlagan priz qo'yardim. Men Mana, xohladim, mana, mana bunda mana, uchishi. mana, mana. Endi bo'lmasa sizlar bilan birgalikda mana shu narsada uchib ko'ramiz. Let's go. Короче, o'zi biza dam olishga chiqadigan bo'ldik. Zohirbek boshqa attraksionda o'tiramiz, ikkalamiz mana bunda uchamiz. Bitta ko'rsatib qo'ying ekan. A few moments later. One eternity later. Bizda va nihoyat 4-raund va endi biza 4-raundda basketbol o'ynaymiz. Mana shu basketbolda biza nechtadir tushirishimiz kerak va eng ko'p tushirgan odam yutadi. По-любому kim yutishini bilib turgan bo'lsanglar kerak. А так ukam omadi kelib qolsa, ukam yutadi. Let's go. Hali pauza yoqdimi senga? Ukam ham uchdi, men ham uchib keldim. Yana shunaqa attraksionlarda uchib, zo'r-zo'r videolar olishimiz uchun like bosib, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar va xuddi shunaqa kontentlar tez orada chiqadi agar sizlar obuna bo'lsanglar. To'g'rimi, Zohirbek? Ketdi bo'lmasa. Birinchi Six, bo'lib men bosdim. Seven. Voy! Давай, давай, давай. Voy! Nima qilib tashladim? Nice, ukajonlarim, ko'ryapsizlarmi? 37 ball to'pladik. Yana bittami? U ikkinchi raund ekan. Bu ikkinchi raundda qimilar ekan. Voy! Nice, nice, nice. Ikkinchi raundda, короче, уже 70 ball bo'ldi. Ikkita raund bo'lar ekan, и men 70 ball to'pladim. Maksimal 250 bo'lgan ekan. Ё-моё. Endi sani galing, ukam. Nechta tushiraman deb o'ylaysan? 250. Javobmi? Javob. 250 ta tushirsang, любой attraksioningda kechgacha tushasan. Javobmi? Bo'ldi? 5. 250 ta dedi, gapiga javob beradimi, yo'qmi ko'ramiz endi. Ber. O minus minus u tushirdi, gap yo'q. 4 ball to'pladi, e, молодец, Zohirbek. Bu voy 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 voy. Zohirbekning shuncha harakati uchun bitta like va obuna esdan chiqmasin, обязательно bosib qo'yinglar. Gaz. 10 mingta like yig'sa, Zohirbekni alohida parkka uchirgan olib boraman. O'shaning uchun like va obunani bosinglar tez. Bo'lmabdi, duvola obunachilar, bo'lmabdi. O't hali ham. Zohirbekda 31 mi? Короче, ikki marta o'yin boshidan g'alati bo'lib boshlanib ketib qoldi. Zohirbekda 31, menda 70. Endi bilasizlar, okeylar, basketbol o'ynab yurgan bolalardan, короче, like va obunani bosib qo'yaverasizlar. Bo'lmasa biza 5-raundga ketdik, hal qiluvchi raundga 5 ketdik. Agar Marshrut sizlar ochib. Like bilan подписка ni hozir o'zida bosib qo'ysanglar, qo'shimcha raund qilib yuboramiz. Let's go. Qaranglar, obunachilar, hozir Zohirbekka bitta bonus qo'shib bermoqchiman. Agarda 5-raundda yutadigan bo'lsang, именно mana shu yerdagi любой o'yiningni o'ynataman man senga. O'ynaysan xohlaganinggacha. Tanla, Давай. qaysi birini o'ynaysan? Mashina. Mashinami? Ha. Короче, bundoq qilamiz. Agar 5-raundda yutsang, shuni o'ynaysan. Agar yutqizib qo'yadigan bo'lsang, nima qilamiz bilasan? Nima? Obunachilarga aytasan, like, подписка bosinglar deysan. Agar ular rostdan bosishsa, mayli, mashina senga o'ynataman. Bo'ldi, xo'p. Javobmi? To'g'ri. 5 shot. Давай, go. Xohlasang hozir aytib yubor. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, man buni o'ynagim kelyapti. Да. Go. Bo'lmasa ketdi, 5-raundga o'tamiz. Mana, mana. Va nihoyat bizada 5-raund va ichiga biza katta tushirishimiz kerak bo'lar ekan. Agar tushirsak, mashinadan kattaroq sovg'a yutib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Zohirbek, gaping bormi подписчик lar? Menga omad tilaylar. Bo'lmasa ketdi. Короче, omadimizni bersin, ketdi. Tilla tushsa, omad. Voy, sekinroq tashish kerak ekanda. O, o, o. Voy, voy, voy. Ye. Hisoblanadimi bu? Yo'q, e, hisoblanmaydi. Ye. O'shanga yurishga harakat qiling. Voy, qanaqa bu? Ha, ketdi bu. Давай, saniki endi. San tushirsang kerak. E, o'zing berib qo'yding-ku. Sekinroq ur, sekinroq. Nomiga. Ikkalamiz ham dabdalamiz chiqdi. Tushmasa ham, короче, borsa hisobmas ekan, ichiga tushish kerak ekan обязательно. Bo'lmasa nimadir yutib olardim ukan. Ну, yutolmadik, endi nima bo'ladi bilasanmi? Endi boshqasini o'ynab ko'ramiz. Endi yana bitta raund qilamizmi yo bo'ldimi, tugatamizmi? Yana bitta raund qilamiz. Agar like, подписка boshsa, yana bitta raund qilamiz. Давай. Go, like, подписка bosinglar. Go. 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 Ketdi. Qanaqa o'yin o'ynaymiz? Tanla, ukam. Mana. Короче, Pichvormi? Turnir bor ekanda, 2 minut osilib turib bersa, qanaqadir sovg'asi bor ekan. 20 minut bo'ladi. Endi bitta osilib ko'ramiz. Endi osilolmayman, mayli. Men buni O'ynamayman obunachilar. Qaranglar, mana kichkinaligini. Mani o'rnimga operator o'ynab beradi. O'ynab berasizmi? Да, deyapti. Короче, operator o'ynaydi bo'lmasa, men bilan operator birga bir. Go'mi, jigar? Ketdi. Like, obuna esdan chiqmasa, a, bunga men buni ham yutib berdim aytgancha turniga osilib. Let's go. Bitta. E, Bitta qoldi, jigar. Bonus qo'shib berdilar, endi urib ko'ramiz. Давай. Voy, Endi mani nima balo bo'lgan? Mana 3 ta yetaman, jigar. O! Ana senga bonus. O! Давай, jigar, давай. E. Ey! Tegdi. Tegdi, tushish kerak-da u. Necha? 1-1. Bir Bitta bitta qoldi. Senga bir balo berdi. Muslim ko'rasan. Короче, va'da berdi, endi Zohirbeyni mashina uchiramiz. Obunachilarga gaping bor deysan, e'tibor shuni. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Да. Agar obuna bo'lmaganinglarda Zohirbey bu yerda uchmasdi. O'shaning uchun like, подписка ni bosinglar. Uchasan, o'ynaysanmi? Gaz bo'lmasa ketdi. Rahmat. Rahmatmi, bo'ldimi? Endi bu kayf qildi. Jigar, yur, endi ikkalamiz kayf qilamiz. Dam olamiz, bo'ldi, ketdi. Bu videoni ikkinchi qismi ham bo'ladi. Unisi faqat attraksionlarda bo'ladi. O'sha dahshatli attraksionda uchamiz. Zohirbey ham qatnashadi, operator ham, men ham. Agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'linglar. Bu videodan 10 mingta obunachi va 10 mingta like kelsa, именно o'sha videoni olamiz. Chao, kakao. Qani go. Chao, kakao, kakao, shokolato.